Aleyküm assalom. Ya ya avara bo'lma aka. Aka mashinangiz shunday yuvib, yaltirab qoladi mashinangiz. Mashinangiz yuvaman, tanimay qolasiz aka. O'zingizlar ham yuvganmisan? Ha, men postoyanno mashina yuvaman aka. Любой mashina yuvaman akajon. Nech pulga yuvasan? Tirikchilik aka, arzon biz aka, qimmat emas. Yuvib qo'yay aka. Mashinangizni tanimay qolasiz. 5 minutda shundoq motordan kirib, gulishdan chiqib ketaman aka. 5 minut. Gulishdan? Ha, mashinangizni tanimay qolasiz. Kafolat beraman aka, garantiya. Ehtiyot bo'ling. Zarar yetkazmasdan yuvgin. Bo'ldi, bo'ldi. 15 minutda qaytaman. Xo'pmi? Bo'ldi, bo'ldi. Boshladim mana. Aka, mashina qani? Mana aka, mana mashinangiz. Hazillashma. Yo, mana shu yuvaverib, yuvaverib shuna qilib qo'ydim. Kimsiz mashinangiz? Sen joydami? Tanimay qolasiz dedim. 10 minut oldin senga Lacetti mashinamni tashlab ketuvdim. Nima qilding? Mana yuvyapman mashinangizni. Ho, bola, hazillashma. Asabim chatoq, bu o'ldirib qo'yman hozir. Mashinani qayerga yo'qotding? Mana mashinangiz, tanimay qolasiz dedim. Mana yuvaverib, yuvaverib shuna. Voy, sen joydami sani? Ha. Qattanam senga aralash bitiring. Hey bola. Uzr so'rayman. Hozir uzr. Aralashmang dedim-ku sizga. Ming bor uzr so'rayman. Mashina qani? A mana mashinangiz, mashinangiz shu. Asab saqlang, asab saqlang. Bu bolaga foydasi yo'q. Foydasi yo'q bu bolaga gapir. Nimaga foydasi bo'lmaydi? Hozirgina Lacetti mashinamni tashlab ketdim. Qani mashina? Ha siz tushundingiz, mana qarang. Mana qarang. Men bu bolaga 1 soat oldin yap yangi mototsiklimni chiroyli qilib yuvib berdim, ishqorib, qarang mana nima qilib qo'ydim. Mana yürünmeyin ki. Bu kadar da haklı.